assalomu alaykum aziz yurtdoshim kanalimizga xush kelibsiz bugun siz bilan nano balzam to'g'risida ma'lumotga ega bo'lamiz chunki judayam ko'pchilik bu to'g'risida ma'lumotga ega ekan internetlarda ma'lumotlar bo'lganligi uchun ham bu haqiqatdan ham to'g'rimi degan savollarni berishibdi va men bu to'g'risida ma'lumotlar yig'dim haqiqatdan ham nano balzamlari ayollarda homiladorlikka tayyorlab beradi organizmga kerakli bo'lgan ikki yuz ellik xildan ortiq bo'lgan elementlarni sizga to'yintirib beradi keyin buni yana bir sifatli tarafi ya'ni ko'zga ko'rinarli tarafi shunday ekanki vitamin va minerallarni o'zida jam olgan men har doim aytaman vitamin komplekslarni iltimos qiling yoki okay, vitaminlar bo'lishi kerak tuxumdonu uxlayotgan uh, vaqtda vitaminlar yetib borsa uh, ana o'shanda tuxumdon tayyorlanadi deb aytaman undan uh, keyin uh, ayollarda ko'pincha stressga tushib qolish holatlari bo'ladi mana shu stresslarni ham oldini uh, oladi keyin yana uh, bir holat uh, judayam ko'p ayollarda kuzatilyapti hays siklini buzilishi hays sikli buzilganda ham buni dozasiga qarab aytiladi u hays siklingizni ham normal holatga keltiradi keyingi follikulalarni yetiltirishiga yordam beradi va follikulalarni yorilishiga tuxumdonlarni yaxshi ishlashiga tuxumdonda qon aylanishini yaxshilashga endometriyada qon aylanishini ham yaxshilashga yordam beradi keyingi erkaklargacha erkaklarga ham albatta tavsiya qilinadi bu spermatozoidlarni harakatchanligini va tirikligini oshirishda yordam beradi ya'ni erkaklardagi mana shu spermatozoidlarga kerak bo'ladigan kerakli vitaminlarni yetkazib beradi bilamiz foizi qirq foiz ekan deyishadi o'ttiz foiz ekan deyishadi bilamiz ellik besh ellik sakkiz foizdan past bo'ladigan holatda albatta davolanish tavsiya qilinadi bunday holatda albatta sizga nano balzamlari va boshqa kerakli dori darmonlar tavsiya qilinadi judayam ko'pchilik bu to'g'risida ma'lumot bering deganligi uchun ham men ma'lumot izladim va ma'lumotga ega bo'ldim agar sizda yuqoridagidek muammolar bo'ladigan bo'lsa albatta buni o'zini dozasi va o'zini kursi bo'ladi va mana shu kurslarga qarab davolash choralari ko'riladi va bu dorilar sotib olinadi agar bu dorilar sizga kerak bo'ladigan bo'lsa pastda telefon raqam qoldiraman va bog'laning o'zingizga kerakli qancha dozasini aniqlating ana undan keyingina sotib olib bemalol foydalansangiz bo'ladi foydalanganlar ham bor Bu yaxshi ta'sir ko'rsatganligi uchun ham men kanalimda chiqarishga va ma'lumot berishga harakat qildim